Tursa. Ana mınau aqау эмес, ана мынау кой. Машалла, машалла. Биз ошентип Наманган областынын Наманган шаарында коноктобуз. Шерзат бай конок кылып атат бизди. Элдар бай, Иса палбан. Бүгүнкү тойдун көркүн ачкан Иса палбан кайдан жайдан бир маара кылды. Эрнис палбан. Эмес. Машалла. Алла разы болсун. Куш кетти. Кыргызстанда, Кыргызстанда, Өзбекстанда, Наманган областы, Наманган шаарында коноктобуз. Шерзат бай конок кылып атат, Алла ыраазы болсун. 5 yıldız корабль Хандон аттын 5 ээлери. Yıldız корабль хан деген аттарды эгасы ушу Шерзат бай болот. Аттар жакшы. Палваны өтө жакшы, палваны дагы. Палван да эми табына келип калыптыр. Машалла, Алла ыраазы болсун. Эки мамлекеттин ынтымакчылыгы боло берсин, палвандар. Палван. Калды. Azizlar, yuqori marramizga polvonlarimiz Eldor polvon, Botirjon polvonni o'g'illari Eldor polvon omadlarini bersin. Nayana, Namangan shahar, Sherzod boyni xon lavloti bilan tashladi. Omadlarini bersin polvonlarimiz. Botirjon polvonni farzandlari Eldor polvon, Mo'g'ulli polvonlarimiz Namangan shahar, Sherzod boyni xon lavloti bilan tashladi, omadlarini bersin. Birinchi marramiz yuqorisiga ham Sarkaga Nurbek polvon, Sherzod Fayzon egalari Tolibjon polvon omadlarini bersin. Yangi takamizni tashlab bergan. Bu yoqqa choping, bu yoqqa choping, yuqoriga chopilyapti. Yuqoriga chopilyapti Sarkaga, yuqoriga chopasiz. Yuqoriga choping polvon, yuqoriga chopasiz. Dombeylari yuqoriga choptiring, talon bermaysiz. Ot kimniki edi uka? Nurbek! Abduvahob akamizni yulduz nomloti bilan omadlarini bersin polvonlarimiz. Navbatdagi ikkinchi marra solimlari. Bir gilam borasiz, dazmol podstavka bilan qaytasiz. Harakatingizni qilaverasiz polvonlar. Birinchi marramiz yuqorisiga taka yetib bordi. Harakat qiling polvonlar. Mo'g'oldi polvoni Nurbek polvon, Namangan shahar, Sherzod boyni yangi 5 yulduz nomloti bilan bir sarkaga tashlagan polvonimiz, Mo'g'olli polvonlarimiz Nurbek polvon omadlarini bersin. Abish akamiz o'g'illari, qani Husniddin polvon mahkam bo'ling. Pastki marramizga taka ko'tarildi. To'raqo'rg'on Husniddin polvon. Ver, ver. Husnidbek. Kattarog'ini bering, kattarog'ini. Chiq, chiq. Sadodan dardimga darmonim sizga assalom. Joningiz titrasin. Mo'g'oldi polvoni Nurbek polvon, Namangan shahar, Sherzod boyni yangi 5 yulduz nomloti bilan bir sarkaga tashlagan polvonimiz, Mo'g'olli polvonlarimiz Nurbek polvon omadlarini bersin. Abish akamiz o'g'illari, qani Husniddin polvon mahkam bo'ling. Pastki marramizga taka ko'tarildi. To'raqo'rg'on Husniddin polvon. Polvon pastki marramizga tashlab kelyapti, omadlarini bersin. Eldorda. Maydon egalarida. Yangiotda. Begel polvon omadlarini bersin. O'zini Zalatoy nomlati bilan tashladi Begel polvon. Pastki marramizga bir sarkani puliga tashladi, omadlarini bersin. Begel polvon, marralar ziyoda bo'lsin. Qani polvonlar, harakat qilasiz. Yana sarkani puliga harakat qilavering. Sarkani puliga chopilyapti, harakatingizni qilaverasiz. Qani polvon mahkam bo'ling. Qani nanaydi polvonlari mahkam bo'lasiz. Harakat qiling polvon, oxiriga mahkam bo'ling. Qani yuqori marramizni polvonlari. Bo'g'il, Botir polvon o'g'illari, Eldarjon polvon, Botirjon akamizni farzandlari, Eldarjon polvon Namangan shahar Sherzod Boyduxon nomlati bilan omadlarini bersin. Namangan shaharda yangi oti bilan, Sherzod Boyduxoni bilan omadlarini bersin ukalarimiz. Eldor polvon yuqori marramizga Sherzod Boyduxon nomlati bilan.